Mana ko'rdingmi? Qulpinay yeyapmiz, Muhammad Rizo. Mana qulpinay. Qulpinay yeyapmiz mana. Bitta ikkita bo'lsa ham mana. U oshoqqacha qulpinay. Hamma yo'q yaxshi. Tuzaymiz, yuribmiz, charchashlar yo'q, ishlar bo'lyapti. O'zingda nima gaplar? Yuribsanmi, Rizo? Joning tinchmi? Qolganlar ham hamma yaxshimi? Ha, bo'pti-da, tinch bo'lsin, omon bo'lsin, sog' bo'lsin, bor bo'lsin. Hammasini boriga shukur. Maylida. Ishlayapmiz endi, sekin qimirlayapmiz. Hamma yo'q yaxshi. Mana qulpinay. Hammasi qulpinay, u yoqqacha. Qulpinaydan bitta ikkita yeb yuribmiz, перекур bo'lyapti. Bo'pti, xayr, hammaga salom aytib so'rashib qo'y. Men yaxshiman, yuribman, tinchman, hamma yo'q yaxshi. Ishlar zo'r.